yangi O'zbekiston, yangi fursatlar va ijtimoiy hamkorlik. Bu bugun London sharqidagi Canary Wharf da joylashgan EBRD yo Europa qayta qurish va taraqqiyot banki markazida bo'lib o'tayotgan yig'inning nomi. Aytib o'tganimdek, asosiy e'tibor O'zbekistonga qaratilmoqda. Bu yig'in nomi ostida bir kunlik yig'inda O'zbekistondan 100 dan ortiq ahiyat da'vat etilgan. Bu ahiyat ichida siyosatchilar, parlament a'zolari, sanoat a'zolari, madaniy tashkilotlarning namoyandalari va ayniqsa tadbirkor ayollar ham da'vat qilingan. Va buning asosiy maqsadi O'zbekistonda turli davlat idoralari, madaniy va shunga o'xshash ijtimoiy tashkilotlar va ayniqsa nodavlat tashkilotlari va qolaversa ayollar va tadbirkor ayollar orasida hamkorlik va bir-birlari bilan yaqindan ishlash fursatlarini va qanday hamkorlik tuzishi haqida e'tibor qaratiladi. Lekin bularning hammasini ortida turgan asosiy maqsad esa O'zbekistondagi ayollarga e'tibor qaratilmoqda. EBRD O'zbekiston hukumati bilan 2021-yilda ayniqsa jinsiy tenglik masalasi bo'yicha hamkorlik bitimini imzolagan. Va unda esa idoralar ichkarisida bo'lsinmi, nodavlat idoralar ichkarisida bo'lsinmi, ayollarga ko'proq e'tibor va ularning o'rnini va ularning huzurini qo'llab-quvvatlash masalasini ko'zga olgan. Va bugungi yig'indan ham asosiy maqsad ayollarning ishlarini ko'rsatish va qanday qilib ayollarni O'zbekiston jamiyatida o'rnini yanada kuchaytirish masalasiga qaratilgan. Aytib o'tganimdek, bugun O'zbekistondan kelgan ayat va shunga o'xshash turli tashkilotlardan da'vat etilgan ayat bir kunlik yig'inda mana shu masalani ustiga to'xtadilar va suhbatga chiqadilar va yana ham ayollarni qanday qilib qo'llab-quvvatlash masalasida va ularning o'rnini jamiyatda va ayniqsa davlat idoralarida va nodavlat tashkilotlarida qanday qo'llab-quvvatlash masalasini ham muhokama qiladilar. Ayni maqsad uchun eslatib o'tishim kerakki, O'zbekistondan ayniqsa tadbirkor bo'lgan ayollar ham mana bugungi yig'inga jalb qilingan va da'vat qilingan. Va nima uchun bu O'zbekistonda yo'lga qo'yilmadi va Londonga bo'lib o'tayotgan degan savol tug'iladi va bu xuddi savolni men ham turli kishilardan so'radim. Albatta eslatib o'tishim kerakki, O'zbekiston hukumati ayniqsa Shavkat Mirziyoyev qudratga kelganidan keyin turli davlatlar bilan aloqalarini mustahkamlash va ayniqsa O'zbekiston haqida tashqari dunyoga ma'lumot berish va ayniqsa tashqari dunyoni O'zbekistonga jalb qilish uchun turli faoliyatlarni yo'lga qo'yib kelganlar. Yaqinda masalan Londonning o'zida yoz paytida eng katta festival bo'lib o'tdi. Va bu ham asosan mana endi biri EBRD yo mana shu Yevropa taraqqiyot va qayta qurish bankining to'g'ridan-to'g'ri O'zbekiston bilan yaqindan ishlagani va ularni loyihalarini amalga oshirish uchun ularni bo'rga da'vat qilgan va ayniqsa mana shu O'zbekistondagi ayollarning vaziyatini bugun Londonda muhokama qilyaptilar. Va bu bilan bular ayni damda ko'rayotganingizdek o'zbek ishbilarmonlarining va ayniqsa o'zbek ayollarning jamiyatda bo'lgan joyini ko'rsatish uchun ham Londonga dunyoga tanishtirishni ko'zga olmoqda. Aytib o'tganimdek, mana bu rasmiy yig'in yonida mana buyumlar ko'rsatuvi bo'lib o'tyapti. Shunga o'xshash masalan O'zbekistondan olib kelgan turli rasmlar ko'rgazmasi bo'lib o'tyapti va bularning aksariyati tadbirkor ayollarning ishlari. Men suhbat qilib o'tgan ayrim ayollar ayniqsa O'zbekistonning turli hududlaridan kelgan, turli sohalarda ishlayotgan ayollar ham o'z ishlarini bugun namoyishga qo'yish uchun, dunyoga tanishtirish uchun bo'rga ko'rgazmaga qo'yganlar. Men esa mana shu ayollardan qanday o'z mavqelariga yetib kelgani va qanday his qilayotganlari haqida suhbatlashaman. Mohira Sultonova, Sozanda Sulton brendini tashkil etgan tadbirkorman.
Bu yerga birinchi marta keldim Londonga. Mana shu Yevropa taraqqiyot tiklanish bankiga biz o'zimizning shu loyihalarimiz bilan keldik. Loyihalarimiz shundan iboratki, yana mana bir necha yildan, 10 yildan beri biz faoliyat yuritayotgan bo'lsak, bir necha marta mana shunaqa loyihalarda qatnashib yuzlab shogirdlar chiqazdim. Endi nimani ko'zlayapsiz? Bugun mana ko'ryapman, buyumlarni ham namoyishga qo'ygansiz. Bu kelishimizda, bu loyihamizda nogironligi bo'lgan aholi qatlamiga mana shu o'qitish uchun ularni kasbga va hunarga o'qitish uchun biz o'sha nima deydi? Yordam loyiha olib kelganmiz, o'shanga biz moliyalashtirishni kutyapmiz.